Yoshlar qaysi olimlarni bugun ko'proq eshitishni istagan bo'lardingiz shaxsan siz? İslam diniga aloqador masalalarda bugungi kunda yoshlar albatta bizni o'zbek zabon musulmonlarimizni ichidan Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohni kitoblarini, asarlarini o'qishlikni tark qilishmasin. Alovuddin Mansur Alloh rahmat qilsin, o'kishini ham asarlari e'tiborli. Bular Alloh rahmat qilsin o'tgan insonlar. Tarix masalasida Alixon Tori Sog'oniyning ham kitoblari mashhur. Endi bugungi kunda tirik xizmat qilib turgan ulamolar bor. Bular ichida Misrda Muhiddin degan bir shayx borlar. Maturidiy aqidasi mutaxassisi, fiqhda Hanafilik masalasi bo'yicha juda mutaxassis inson. Shularning asarlari, shularning Telegram kanallari bor. Shularni eshitishlikni tavsiya qilaman. Va shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohning shogirdlar guruhi bor. Zikr ahlidan so'rang. Platformasi bor. O'g'illari Ismoilxon borlar, Muhammad Ayyubxon eng yaqin shogirdlari, Salohiddin domla borlar. Bular ya'ni diniy idora tasarrufida ham eng aktiv bo'lgan ulamolarimiz bor va imomlarimiz, rasmiy imomlarimizni albatta din masalalarida o'zlariga peshvo qilib olishlari kerak. Chunki boshqa masalalarda biz tabibga boryapmiz-ku, to'g'rimi? Diplomi bor, tajribasi bor, bir doktorni oldiga borib maslahat olamiz. Boshimizga Alloh ko'rsatmasin, huquqiy masalada muammo tug'ilsa, advokatga boramiz. Xuddi shuningdek, bugun ma'lum, mashhur bo'lgan imomlarimiz, ulamolarimizga murojaat qilishlarini tavsiya qilaman.